Aziz o'quvchilar, hozir sizlar bilan oktan izomerlarni yozamiz. Demak, birinchi izomeri normal oktan bo'lib hisoblanadi. Ikkinchi izomeri asosiy zanjirda ularlar soni 7 ta bo'ladi va raqamlab chiqamiz. 2 metil geptan nomini oladi raqamlaganda. 3-chi izomerga keldik. 3-chi izomer asosiy zanjirda 7 ta uglerod bo'ladi va metil guruhi 3-chi holatni egallaydi. Ya'ni 3 metil geptan bo'ladi. 4-chi izomer. 4-chi izomerga e'tibor qarating, asosiy zanjirda 7 ta uglerod bo'ladi va metil guruhi 4-chi holatni egallaydi. Ya'ni 4 metil geptan bo'ladi. 5-chi izomer. 5-chi izomerda asosiy zanjirlar soni zanjirda uglerodlar soni bittaga qisqaradi, ya'ni 6 ta bo'ladi. Nom 2 3 metil geksan bo'ladi. 6-chi izomer asosiy zanjirda 6 ta uglerod bo'ladi. 2 4 dimetil geksan bo'ladi. 7-chi izomer asosiy zanjirda 6 ta uglerod bo'ladi. 2 5 dimetil geksan uni nomi. Asosiy zanjirda 6 ta uglerod bo'lganligi uchun geksan. 8-chi izomerda ham asosiy zanjirda 6 ta uglerod bor. Metillar 3-chi 4-chi holatni egallaydi. 3 4 dimetil geksan. 9-chi izomerda 6 ta uglerod bor asosiy zanjirda 2 2 dimetil geksan nomini olgan. 10-chi izomer. 10-chi izomerda asosiy zanjirda 6 ta uglerod bor. 3 3 dimetil geksan nomini oladi. 3-chi uglerodda 2 ta metil joylashgan bo'ladi. 11-chi izomerda ham xuddi shu holat, faqat etil joylashgan 3-chi holatda. 3 etil geksan. 12-chi izomer. 12-chi izomerda asosiy zanjirda, demak, 4 ta uglerod bo'ladi. Buni nomiga keladigan bo'lsak, 2 2 3 trimetil pentan nomini oladi. 13-chi izomer asosiy zanjirda 5 ta uglerod bo'ladi. 2 2 4 trimetil pentan nomiga ega. 14-chi izomerda asosiy zanjirda 5 ta uglerod bor. Nomi 2 3 3 trimetil pentan. 15-chi izomer. 15-chi izomerda asosiy zanjirda 5 ta uglerod bor. Metillar ketma-ket joylashgan 2 3 4 trimetil pentan nomini olgan. 16-chi izomer. 16-chi izomerda asosiy zanjirda 5 ta uglerod bor. Birinchi metil aytiladi. 1 metil 3 etil pentan nomini oladi. 17-chi izomerga kelib qoldik. Demak, 17-chi izomer asosiy zanjirda 5 ta uglerod atomi bor. Metil va etil bitta uglerodda. 3 etil 3 metil pentan nomini oladi. Va nihoyat 18-chi izomer metil guruhlariga eng boy bo'lgan oktan izomer hisoblanadi, ya'ni 2 2 3 3 tetrametil butan nomini oladi. Aziz o'quvchilar, oktanning jami izomerlari soni 18 ta bo'lib hisoblanadi. Mana yozib bo'ldik. Ekranlaringizda mana ko'rinib turibdi 18 ta izomer. Hammasi birdaniga yozilgan. Marhamat, videoni pauza qilib to'liq formulalarni yozib olishingiz mumkin.